Tashakkur san'atkorlar, yana bir karra sizlarga tashakkur deymiz. Albatta san'atkorlar sha'niga biz shundan ortiq so'z topa olmaymiz, chunki san'atkorlarimiz eng hojatli insonlar bo'ladi. Hamisha yurtimizni baxti, saodatlarni yurakdan to'lib toshib kuylab keladilar. Yana bir karra sizlarga baxt va omonlik, ijodiy barkamollik tilab, qo'shiqlar hamrohingiz bo'lib qolsin deymiz. Qo'sh sandiqqa kelin sepini solib keldi. Dugonasin baxt uyiga olib keldi. Birga o'tgan bolaligini eslab, ma'sum dil tilaklarga to'lib keldi. Elga yoyib do'stliklarini o'zlarini, dugonasi aytsin nurli so'zlarini. Aziz do'stlar, mana bugun Lobarxon singlimiz dugonlari qurshovida ushbu xonadonga yorug' yuz, yaxshi niyatlar bilan kelin bo'lib tushdilar. Iloho Lobarxonning qadamlari qutlug' bo'lsin, shu xonadonga baxt va omonlik olib kelsin. Albatta bugun dugonalari ham o'zlarining qaynoq tilaklarini Lobarxonga, Qodirjonga hadya etish niyatidalar. Hozirgi tabrik navbat Lobarxonning eng yaqin dugonlaridan singlimiz Nilufarxon Oripovaga so'z navbatini taqdim etamiz. Marhamat singlim, tabrik navbat sizga. Shu ikkala navqiron yoshlarimizga aytadigan nurli tilaklaringizni tinglab qolamiz. Marhamat, so'z navbat sizga.